foydaga ko'milib ketamiz. Tushunyapsizmi? Shu mollarni sizning do'konlaringizda sotaylik yoki peshonaga nima yozilgan bo'lsa, o'sha bo'ladi. Peshonaga yozilgan ekan, shu dardga chalandim mana. Men aybdor bo'lmasam-da, meni nohaq qamatib yuborgansizlar. Bugundan boshlab bu yigit mana shu bo'limda ishlaydi. Ha. Bo'lmasam Jasurjon, ertaga reklamli flyerlarni olasiz. Birga borib tekshirib, bo'xonada reklamli flyerlarni berib kelamiz. Xo'p, yaxshi, niyatingizga yeting. Ulushimizni ish qilib so'rab keluvdim. Tushunmadim. Nima, qaytarib yuboring? Sen o'zi kallang joydami? Ahmoqmisan yo dovdirmisan? Qodir aka, meni hech narsadan xabarim yo'q. Mayli, ishlar yomon emas. Bo'ladi. Chidasa bo'ladi. Lekin qolganlarni ham ishchi kerak. Siz bilan ruxonada ishlayotgan boshqa dizaynerlar. Bormisiz aka? Borman. Qidiraverib charchadingiz siz. Nimaga qidirasizlar? Yuribman. Qochibiribsiz-ku? Qayoqqa qochaman? Sizlarning ishingizni hal qilib yuribman. 2 oy bo'ldi. Aka, 2 oy. Bollar bir hafta maflot ichida hammasini joy-joyga qo'yaman degansiz o'shanda. Bollar, to'g'risini aytayman. To'g'risini aytaman. Xuddi sizlarning ahvolingizdaman. Xuddi sizlarningidek. 200 millionga meni ham kiydirishdi. 200 milyon. Voy. Sizlardan bitta iltimos. 200 milyon berib turinglar. Bir haftada o'sha 3ta mashinani ham pulini qilib beraman. 200 millionni ham naqd qilib beraman. Men sizga ishonganim uchun o'rtaga tushib sheriklarimdan pul olib berganman. Endi men hozir bularni oldida ham uyalib qoldim. Endi gapirdingizmi, gapingizga javob bering. Va'da qilganmisiz? O'sha va'dangizga javob bering. Nima lafsiz demoqchimisiz meni? Yo'q, men siz lafsiz demoqchi emasman, lekin 2 oy bo'lib ketdi. Biz ham pulni berishimiz kerak. Agar o'sha pulni oborot qilganimizda qancha foyda qilgan bo'lardik? Shunchadan beri men sening ishingni hal qilib yurganman. Men orqali qancha ishing bitdi? Aka, endi shunchalik gapiryapsanmi? Aka. Sizlarning nima ishingizlar bitganini farqi yo'q. Maqsad, mashina nima bo'ldi, mashina? Jim turing. Menga qara. Endi shu gaplarni gapiryapsanmi? Shuncha ishini hal qildirib. O'sha sizni hurmatingiz borligi uchun indamayman. Undan ko'ra menga yordam beringlar. Aka, sizning sharoitingizga nima qiziqi bor? Bizning ham o'zimizning muammoimiz bor. Xo'p, 200 million naqd beraman. 200 million bir haftada. Mashinani ham qilib beraman, 200 millionni ham qilib beraman. 3ta mashina minib ketasizlar. Nima ishonmayapsizlarmi? Bo'ldi. Biz boshqa kuta olmaymiz. Aka, sizning hurmatingiz borligi uchun shuncha kutdim. Yaxshi yomon bo'lmaylik degandi. Endi sizga 3 kun vaqt. To'xta Jafar. Jim tur. Pul kerak, qo'yinglar. Menga ishonmayapsizlarmi? Shoshma. Aka, sizga 3 kun vaqt beraman, pulni topasiz. Bo'lmasa boshqacha gaplashamiz. Men haqqimni yerda qoldirmayman, tushunarlimi? 3 kun vaqt, ketdik. 3 kun. Bekorimga muhlat berding. Foydasi yo'q u baribir. Yo'q, eshitmagan ekanman. Ha, mayli. Bir eshitgandek bo'ldim. Shunga so'radim. Xo'p. O'zi yaxshi chiqib oldinglar-ku, ha, aka. O'zi biznes tilini tushunadigan odam tezda chiqishib ketadi. Aytganimi bo'ldi, yaxshi inson deb. Farruh o'rtada turib bizni tanishtirib qo'ydi. Xudo xohlasa qo'limdan kelgancha yordam qilaman. Tovarlari sotilishdan xavotir olmang. Menga yetkazib berib tursangiz, do'konlarimda bo'sh joy bor, sotib beraman. Ha, men ham shu yerdaman agar. Juda ham yaxshi bo'lardi. Hamkorlik qilsak, menimcha yaxshi natija beradi. To'g'risi, oldin bu ish bilan shug'ullanib ko'rmaganman. Siz cho'chimang, qo'rqmasdan ishni boshlang. Yo'g'ini mana biz turamiz, o'zimiz yordam beramiz. Kelishib oldik. Ofitsiant, bizga qarab yuboring. Endi hamkorlikni yuvish uchun bemalol, ha? Yaxshi inson ekanlar.
Tanışkanımdan xursand ben. Men ham juda ham xursandman tanışkanımdan. Ha, şuma qilganing? O, nolishga umma haqqing yo'q senin. Tushundingmi? Shuni bitirasan, keyin ketasan. Nimaga meni bunaqa qiynab azob beryapsiz? Nima yomonlik qildim sizga? Sen o'g'irvachchasan, o'g'risan. Senga ishonch yo'q. Menda hech qanday ayb yo'q. O, aybim bo'lmaganida qamalmasding. Qamalgansan-ki aybdorsan. Aybing borki qamalgansan. Shu aybing yuvish uchun qo'shimchasi bilan ishlaysan. Tushundingmi? Iltimos, Nodir aka, meni qiynamang. O'chir ovozingni. Nima, sen o'zingni boshqalardan ustun deb bildingmi? Bu nima deganingiz? Nega menga bunaqa munosabatdasiz? Chunki sen o'g'risan. Haqqingiz yo'q meni o'g'ri deyishga. Haqqim bor. Kimsiz o'zi? Nima bo'lyapti o'zi, tinchlikmi? Ko'rmaysizmi? Ish buyurgandim qilmayapti. Yana gap qaytaradi, tili besh qarich. Shuni bekorga ishga qaytardikmi deyman-da? Nodir aka. Buni ishga olgan menman. Soat necha bo'lganini bilasizmi? Nimaga ruxsat bermayapsiz bu qizga? Vazifasini to'g'ri bajarish kerak emasmi, xo'jayin? Siz bunga ortiqcha zug'um qilishingiz yaxshi emas. Bu ham kimnidir farzand aka. Nodir aka. Nodir aka, o'tgan ishga salov qo'ying. 2-3 kun imkoniyat bering. Boshqa ishchilarimizdan surishtiring. Ularning fikri qanaqa? O'shanga qarab muhokama qilaylik. Faqat aka. Faqat bu qizga ortiqcha zug'um qilganingizni ko'rmang, aka. Sizdan iltimos. Xo'p, shu mavzuga boshqa qaytmaylik. Bor, ketishing mumkin. Yana nima bo'ldi? Yana kimi bo'limidan chiqdi? Beshta ham buziladimi? Bir kunda beshta. Kimi bo'limi deyapman senga? Meni bo'limimdan chiqdi. Ko'zing qatta edi. Sen atayin qilyapsanmi? Nega ataylab qilaman? Bu zavodda nima, kasod qilmoqchimisan? Qara, qara nechtasi buzilib yotibdi. Hech qachon bunchalik ko'p buzilmagan. Kim bo'lishi mumkin? Kim bo'lishi mumkin? Bormisiz? Gapiring. Nima bo'ldi? Aniqladingizmi? Aniqladim. Kim ekan? U bu narsa aniqladingizmi? Gapirsangiz-chi. Umuman siz kutmagan odam. Xo'p, kim bo'lishi mumkin? Kim o'sha? Sabina. Sabina? Jin ursin. Video yozuvlarni o'sha o'chirtirib yuborgan ekan. Aniqmi? 100%. Isbotingiz bormi? Bor. Yaxshi. Yaxshi, mana endi o'zidan ko'rsin. Qayerda aniqladingiz aka? 2 hafta oldin qorovulni bo'shatib yuborganmiz. Xo'sh. Smenasida uxlab qolganligi uchun. Aslida uxlab qolmagan ekan. Sabina bilan ham tovoq ekan. Qorovlar? Voy, chinorsan, yaramas.
Şeriklerini sıkıya alıp, keyin o bala bilen gaplaşıp aldım. Yaxşı qıpsız. O bala tan aldı. Yaxşı. Fakat hazırca hiç kim bilmeyi tursun. Qana qilib aka, Sabinani yo'q qilishimiz kerak, hoziroq yo'q qilaman. Bo'ldi, siz aralashmang. Xo'jayin. Gap faqat tenderi natijalarda emas. Boshqa kirdikorlar ham bor. Yana qanaqa yangilik bor aka? Yetar bugunga. Hammasini bir-bir isbotlab. Bir deganda bo'yniga qo'yamiz. Bo'lmasa qochib ketishi mumkin. Aka, siz meni bilmas ekansiz. Qayoqqa qochadi? Men endi uni qochirib bo'lmayman. Arqonni uzun tashlash kerak, xo'jayin. Kim bilan o'ynashayotganini ko'rsatib qo'yish kerak ularga, aka. O'shaning uchun ham biroz jim turing. Xo'p, men biroz jim tursam yaxshi bo'lishiga ishonasizmi? Men qolganini ham aniqlayman deb sizga va'da beryapman. Sabinani bir o'zi bunaqa qilishga aqli yetmasdi. Jur'ati ham yetmasdi. Buni orqasida yana kimdir bor. Sizga ishonsam, hammasi yaxshi bo'lishiga ishonasizmi? 100%. Aka, sizga ishondim. Siz menga akam, ham ustozim bo'lasiz. İltimos, ertaga bekorga hech kim bo'shab ketmasin. Xo'p. Bo'lmasa men boray. İçim yonib ketyapti. Sabina, Sabina. O'zingdan chiqqan ilon. Bir kun seni kelib chaqmasidan uni o'zimiz yo'q qilishimiz kerak. Aka, iltimos. Xavotir olmang. Uzoqqa cho'zmang. Cho'zmaymiz. Men ko'pga chidolmayman. Biroz sabr qilib turing. Faktlarni bo'yniga qo'yaylik. Buni orqasida kim turganini yana bir bor aytayapman. Topaylik. Xo'p, sizga ruxsat. Siz boravering. Xo'p, bir pas turib ketaman. Sabina, Sabina. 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 Jenursan. Agar mana shu gaplar rost bo'lsa. Xo'p, xo'p bo'ladi. Xo'p. Ya Azizaxon, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Uyga ketyapsizmi? Ha, uyga ketayotgandim. Menga qarang, bir pas to'xtab turing. O'zi sizni kutayotgandim. Xo'p. Yangi kataloglar bo'yicha ish nimayapti? Ertaga ertalab hammasini boshlayman. Ulgurasizmi? Qo'limdan kelgancha harakat qilaman, xudo xohlasa. Sizga ishonaman. Siz ulgurasiz, ulgurasiz. Ko'ryapman ishlaringizni. Chizmalaringiz yaxshi. Rahmat. Bo'yolaringiz chiroyli. G'oyalaringiz menga yoqyapti. Rahmat. Menga qarang, endi sizga bir yangi topshiriq. Aha. Siz bugundan boshlab 40 ta tungi ko'ylaklar suratini chizasiz. Keyin esa yangi katalog ko'tarasiz. Xo'p. Kechirasiz. Siz aytayotgan 40 ta katalogdan oldin menga Diyor aka 200 ta katalogga rasm chizishimni aytgandilar. Bilaman, xabarim bor. Nima uchun siz menga? Nima uchunligi bilan siz ishingiz bo'lmasin. Biz Diyor bilan o'zimiz gaplashib olganmiz. Diyorning xabari bor. Xo'p, siz men aytgan ish qiling. 40 ta avval men aytgan suratni boshlang, keyin yangi katalogga o'tasiz. Siz o'zi bu ishxonada men aytganimni qilsangiz, ishoning, hayotingiz ham, ishkariyeringiz ham zo'r bo'ladi. Nima qilyapsiz? Nega qo'limni ushlayapsiz? Yo. Siz meni kim deb o'ylayapsiz? Siz noto'g'ri tushundingiz. Uzoqroq turing mendan. Ayzi. O'zingizni bosing, singlim. Xohlagan paytingizda, xohlagan ishingizni qila olmaysiz. Yo'q, siz xayolingizga boshqa narsa keldi. Men shunchaki do'stona ma'noda singlimdek ko'rib, qo'lingizni ushlamoqchi edim. Siz xayolingizga boshqa narsa keldi. Faqat o'zingizni bosing. Ayzi. Xo'p. Kelishdingiz? Menga qarang. 40 ta rasmni tayyorlab qo'ying. Xo'p. Faqat bu ikkalamiz o'rtamizda qolsin. Tushundingizmi? Tushunarli. Ertaga ustolimiz ustida bo'lsin. To'ldirib tashlading-ku. Bo'limingda sog' mashinka qoldimi? Buni qara ahvolda. Gapirasanmi?
Talqon yutgan mı sen gapir? Men ataylab qilmayapman-ku Nodir aka. Ha? Taling biroq. Qilar ishni qilib qo'yib yana baqrayib gap qaytarishini qara. Nima qildingiz? Bo'shab ketaymi? Shunda qutulamanmi? Sen shunchaki bo'shamaysan. Shularni hammasini bo'yningga qo'yaman. Rahbar cheteldan kelsin. Hammasini pulini to'laysan. Tushundingmi? Yo, ungacha tuzattirib qo'y. Ish bilmasang nima qilasan bu yerda? Endi gap bunday. O'sha yo'qolgan 20 ta tikuv mashinasi sallari bo'limingdan chiqqan. Men bunaqangi tasodifiy narsalarga ishonmayman. 20 ta mashina buzilar ekan, yana ular yo'qolib qolar ekan. Kim buzdu ulardı? Sen. Bu yerde kaldı kim dedi? Sen de. Sen gelen oşa bölümde bu genseller. Sallar cevapkar bu genseller. Şimdi cevap veredigen. Payti geldi. O'sha yo'qolgan 20 ta tikuv mashinasini joyiga qo'yib qo'ysalar. Bilaman sanlar nima qilib yurganlaringni. Faqat dalil topa olmayapman. O'zim ham dalil qidirib o'tiradigan odam emasman. Bir deganda bo'shatib yuboraman. Faqat o'sha 20 ta mashinani joyiga qo'yib qo'yishlaringni kutyapman. Agar qamalib ketmanglar desanglar, yo yangisini sotib olib kelasizlar, yoki o'sha o'g'irlangan mashinalarni qaytarasizlar. Bizni o'g'ri demoqchimisiz? Men hech narsa demoqchi emasman. Joyiga qo'yib qo'y deyman. Tushunarlimi? Tushunarli. Kalit kimda? Menda. Kim javob beradi? Men. Chaqirtirgan ekansiz. Nima shovqin qildingiz? Butun zavod eshitdi ovozingizni. Tinchlikmi? Ilyos aka mendan yana 40 tacha rasm chizib berishimni so'radilar. To'g'rirog'i talab qildilar. Nimaga? Bilmadim. Nega desam, ishing bo'lmasin dedilar. Bugun kechgacha uyga ketmasdan hammasini chizib tugatasan deb talab qo'ydilar. Yana oramizda qolsin-a deb aytdilar. Ilyos shunaqa dedimi? Siz qancha tayyorladingiz? Hali boshlamadim. Nimaga boshlamaysiz, Aziza? Axir qancha kam vaqtimiz qolganini bilasizmi? Ertaga ko'rgazmada meni sharmanda qilmoqchimisizlar? Ishlayapman. Hammasini ustida bitta-bitta ishlab chiqyapman. Hammasini o'z vaqtida tayyorlashga harakat qilaman. Nima bo'lsa ham zavodda o'rnak bo'lishingiz kerak. Siz dizaynerlik bilan bandsiz. Ilyos bo'lsa butun zavodni bo'yiniga olgan. Nimaga Ilyos sizga talabidan ortiq buyruq beradi? Tushunmadim. Qiziq. Zuhra. Ilyosga ayting, meni xonamga kirsin.
Siz nima bugun taqdirda ham ovozingizni chiqarmang, xo'p? Xo'p. Diyarchik, o'rta, mana buni qarang. Hey, chet ellik mehmonlarimizga katalik ko'rsatdim. Katalikimizni ko'rib, og'iz ochilib qoldi, o'rta. Bu xaridorlar qo'limizda naqd. Biz bilan hamkorlik qilishi aniq. İlyas. Ho, do'stim, hammasi yaxshi. Aha. Yaxshi ishlayapsan. Azizani bilasan. Ishxonamizga yangi kelgan. Juda ham tez o'zini o'rnini topib, juda ham to'g'ri so'zligi, yangiliklari bilan bizni zavodimizni butunlay yangi bosqichga olib chiqadigan yoshlarimizdan biri. Albatta. Kalit sanda bo'lsa, men eshikni qanday ochaman? Yoki o'z-o'zidan uchib ketdimi? Baqirib turmasdan chorasini qidiringlar. 2 kun muhlat. 2 kun. Xo'p, tushundik. Nasib opa, endi nima qilamiz? Bilmasam, o'zi shu yetmay turganda. Sen xavotir olma shoxsda. Men o'zim javobgarman. Biz qanday o'g'irlashimiz mumkin? Axir mashinalarni ko'tarib keta olmaymiz-ku. Nasib opa rostdan ham qamalib ketsak-chi? Unda nima qilamiz? Siqilma shoxsda. Men hammasini o'zim bo'ynimga olishga tayyorman. Axir qanaqasiga qilmagan ishimiz uchun. O'rtalaringizdagi bo'lgan muammoni butun zavod eshitdi. Menga Zuhra telefon qildi. Nima gap ekan? Tinchlikmi deb. Nima bo'lyapti o'zi? Nima uchun kelisha olmayapsizlar? Qanaqa muammo? Mani qanaqa muammoim yo'q. Menga qara, Ilyos. Men Azizaga 200 ta yangi dizaynga buyurtma berganman. Xo'sh. Mana bu katalogdan keyingi katalog zavodimizni yangi bosqichga olib chiqadi. Yangi cho'qqiga chiqamiz. Albatta. Yana 40 ta nima uchun kerak, Ilyos? Nima? Maziz uchun mi qoldim, Azizaxon? Nima siz 2-4 ta urushtirib qo'ymoqchimisiz? O'zingiz menga aytdingiz-ku, 40 ta rasmni tayyorlagin deb, to'g'rimi? Xo'p. Avval o'shalarni tayyorlaysan, keyin katalogingni tayyor qilaverasan dedingiz-ku. Ilyos, oxirgi payt nima bo'lyapti? Bir Jasur bilan, bir Zuhra bilan anitdi. O'rta, endi sen meni eshit. Men ham senga yosh bo'lamasman. Kep hatta narsani senga yetib, hatta narsani seni boshingga ortursam, men nima keragim bor? Sen o'zing bitirib yurursang bo'ladi bu ishni, to'g'rimi? Menga qarayangiz. Rasmlaringiz tayyormi? 200 ta hammasi? Yo'q, to'g'rimi? Ulgurmaydi. Ulgurmaydi. Men yetmay qolmasin deb ishlash uchun shu gapni aytdim. Qolib bo'lsa ham ishlasam dedim. Endi qarib turasan, kelib tursang yetmayman, o'rtoq. Nima uchun shunchalik menga ishonmasang? Menga qara, Ilyos. Sen tanimayapmi? O'rtamizda qolsin degan gapingni qanday tushunishim mumkin? Aytaman, sen ishlaring boshqa muammolar bilan boshini ortmasin dedim. Ulgura olmaydi, shu ikkisiga ham ulgura olmaydi. Ulgurgan taqdirda ham baribir ulgura olmaydi. O'tgan safar dedi-ki, berilgan 170 ta rasmdan 68 ta o'tdi atigi. Qani atigi? Rasmlarni bu qiz qilmagan. Boshqa qilgan. Men o'qigan yo bu qilgan deyotganim yo'q. O'rtoq, hakamlar hay'ati hammasini o'tkazmaydi. Hammasini qabul qilmaydi ular ham. Hay'at kengashiga qaysi birlardir yoqmaydi. Shuning uchun men 40 ta bizada zaxirada tursin degan maqsadda aytdim. Bizada yana zaxira borligini hech kim bilmasin degan maqsadda hech kimga aytmadim. Nima uchun? Nima istaysan? Nima? Nimaga ishchilarni orasida gap talashdinglar? Gap talashganim yo'q. Gap qaytarganlar uchun kerakli gap eshitdilar. Aziza. Yana mana o'zimiz uchun bilib oldik. Gap tashlaydigan odatlari ham bor ekan. Ilyos. Men charchayapman, do'stim. Bu gap tashlayotganing yo'q. Men chaqirdim. Diyor, o'rta, men hammasini tushunaman. Sen shu charchatmaslik maqsadida, seni boshingni ortmaslik maqsadida, men seni asrayapman. Sen o'zing o'ylagan 40 ta zaxirada bo'lsa yomonmi? Tushunmovchilik bo'lyapti. G'alati-ku. Agar shu gaplar hozir bo'lmaganda, shu 40 ta rasmmi, shu qizchamiz gap tashimasdan tayinlab berganlarida,
tenderda nabada o'tmay qolsa rasmlarimiz mana 40 ta deb beradik. Siz xursand bo'lardingiz o'rtoq boshliq. Aziza, siz so'rab olishingiz kerak. Ilyos nima bo'lgan taqdirda ham bizni zavodimiz uchun gapirgan. Nimaga noto'g'ri tushunib gap qaytarasiz? Aziza, bilib oling, Ilyos mana shu zavodga gapimi bo'lmang. O'z hissasini qo'shgan. Tushundingizmi? Kecha kelib olib, bugun gapimi bo'lmang, tushundingizmi? Men sizni dizayner bo'limiga boshqaganman. 200 ta dizayndan hali bittasi ham tayyor emas. Hech bo'lmasa 8 ta dizayn olib kelishingiz kerak edi. Chiqib keting xonamdan. Bo'ling tez. Sen bilan men bu zavodni zavod qilgan odamlarmiz. Endi yangi kelgan odamlarning gapiga e'tibor berma, tushundingmi? Senga ham xuddi shu gap tushar. Nima desam ekan? Bular ozgina o'zidan ketib qolgandir. Menga qara. Jigar. O'zsam bilan gaplashmoqchi edim. Xo'sh. Mana shu ishlarning orqasidan, ayrim birikti ishchilarning orqasidan o'rtamizga nizo tushyapti, do'stim. Sen nima menga ishonmay qo'yganmisan oldingi paytda? Hammasi joyida. İltimos, menga ishongin. Bo'ldi, faqat gaping bo'lsa, bitta xonaga olib kirib gaplashib olgan. 7-8 ta odamning oldida sharmanda bo'lmagan. Xo'p. So'rayman. Bilib qo'y. Men umrimda biron kishidan iltimos qilmaganman. Lekin sendan iltimos qilyapman. Menga qarab manjalaqa. Aqllilik qilmagin. Aqling yetmagan ishga aralashmagan, tushundingmi? Bo'lmasa yo'lingdan mashina chiqib, tegida qolib ketishing mumkin. Xo'p, senga yetilgan chiqir. Yana bir marta men bilan xazlashadigan bo'lsang, oqibat yaxshi bo'lmaydi. Kecha kelib olib, bugun gapimi bo'lmang, tushundingizmi? Chiqib keting xonamdan. Bo'ling tez. Bular ozgina o'zidan ketib qolgandir. Manjalaqa. Aqllilik qilmagin. Aqling yetmagan ishga aralashmagin, tushundingmi? Bo'lmasa yo'lingdan mashina chiqib, tegida qolib ketishing mumkin. Xo'p. Shu yerini o'zida to'xta. Qara, qanday chiroyli hayoting bor. Yaxshi yashayapsan. Agar shu yerda to'xtamasang, mana shu chiroyli hayotingga nuqta qo'yishga to'g'ri keladi. Meni majbur qilma. Men aytgan shartlarni bajarmaganingizchi? To'xtash yo'q. Bonu,
Olov bilan o'ynashma. Kuyib qolasan. Meni yaxshi bilmas ekansan. Chavaqlab tashlayman. Bo'lak-bo'lak qilib jasadingni itlarga yediraman. Bor mehrimni berganim. Siz uchun yashaganim. Bitta uyga arzimadimi? Bugun uy deyapsan. Ertaga yana boshqa narsa o'ylab topasan. Shunday qilib davom ettiraveraman. Aytgan ishimni qilaveradi deb o'ylayapsanmi? Men siz aytgan narsalarga ko'nyapmanmi? Siz ham erkak kishisiz. Mart bo'ling. Bonu, sen gapimni tushunmayapsan shekilli. Qara, men aytadigan gapimni aytdim. Boshqa qaytarmayman. Gapining qisqasi. Men aytganimni qilib yashaysan yoki umuman bu hayotda yashamaysan. Bonu. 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 Shu yerda turarkan sizda. Ha, shu yerda. Balki bir finjondan qahva icharmiz. Iloji yo'q. Yaqindan tanishib olardik. Keyingi safar. Xayr. Thank you.
Assalomu alaykum. Sanjar aka. Bugun keldingizmi? Bugun kelib qo'ydim. Qayerda eding? Dugonamniki dedim. Qaysi dugonangnikida? Nigornikida. Tug'ilgan kuni edi. Yaxshi. Hozir. To'g'ri o'sha yerdan kelyapsan, ha? Ha? Xo'p. Kim olib kelib qo'ydi? Sendan so'rayapman. Kim olib kelib qo'ydi? Taksida keldim. Sizlar tarafda haydovchi bilan shunaqa xayrlashayotganda. Tushunmadim, bu nima deganingiz? Endi nega bunaqa gapiryapsiz? Ha, nima endi? Taksida kelaman-da. Sanjar aka, siz noto'g'ri fikrga boryapsiz. Aytmabsiz-da. Shirinroq ovqat tayyorlab qo'yardim. Sanjar aka. Tepaga chiqib ketdilar. Orqalardan sekin chiqib kelyapman. Uka, men tushunmadim. Tushunmadim. Na muncha lansan? Sen ne gavdayını bundan bir ko'targan? Ana faraka haligi qizni sochlarini silab o'tiribdi-le. Ha? Voy, ko'rib qotib qoldim. Rostana? Tadbirkor ayolni orqasidan keladigan gaplarga men e'tibor bermayman, lekin mening uyimda siz haqingizda gap bo'layotgani bu ortiqcha. Meni otam siz bilan o'rtamizda nimadir bo'lyapti deb o'ylayapti. U yoqqa o'tsam ham aybdorman, bu yoqqa o'tsam ham aybdorman. Yo'q. U odamni xarakteri shunaqa. Sen undan xafa bo'lma. Nima bo'lganda ham yomonlardan saqlanishning eng oddiy yo'li ularni o'zingga yaqinlashtirmaslik. Eşigimni